Qabriston oldidan o'tdim banoga. Ichkariga kirdim ziyorat uchun. Ajib sukunatga bo'lib men guvoh. Uzildim dunyodan. Qalb bo'lib mahsum. Isim tanibmanki, ushbu maskanda ancha ko'payibdi qabrlar soni. Nizotlar mujassam ushbu vatanda o'zin tanitmoqqa yo'qdir zabon. Aksar men bilgan tanish bilishlar indamay jimgina bunda yotirlar. Hosilini berib oxir qilmishlar. Vallohi azob yo rohat totirlar. Bu joyda yo'q erur baland past uylar, hammaki bir mavqi bir xil mansabda. Qushlar ham bu yerda mahzun kuy kuylar. Bu yerga kirinar bir xil markabda. Bu yurtning uylari tomsiz, eshiksiz, darcha derazasiz yo'qdir ayvoni. Zimziyo chiroqsiz, yopiq teshiksiz. Bu maskan indamas, jimlar makon. Ajabo, boyin ham, kambag'alin ham yetar joyi shudir oxir oqibat. Topgan mol dunyosi topadi barham, ortda qolaverar boyligu davlat. Assalomu alaykum. Ey ahli qubur, qay holda nechukdur ahvollaringiz? Qay tarzda etildi zavollaringiz? Nelardan so'raldi savollaringiz? Qani topgan molu dunyolaringiz? Kim uchun ularni yiqqan edingiz? Uxlamay to'plagan zebu zaringiz ne uchun ko'tarmay tashlab keldingiz? Qandayin yashaylik, ayting bizlarga. Ertaga pushmonda yotmaslik uchun savollarim bisyor. Asli sizlarga nimani bajaray? Tugamay bugun. Jimgina yotirlar. Bir so'z demay jim. Sukunatning o'zi asli bir ibrat. Umrni o'tkazsa taqvo ila kim bu yerda ko'rgani bo'ladi rohat. Yurgan, yugurgan ham, sokin shoshgan ham, xush xulqli bo'lgan ham, haddan oshgan ham. Vaqt soati kelganda kirar qabrga arang kun ko'rgan ham, to'lib toshgan ham. Lek barin oxiri birdek bo'lolmas, amalga yarasha joyi tayindir. Vaqtini boy bergan bunda kulolmas. Bu joyda yayramoq o'ta qiyindir. Qalbimni chulg'adi allanechuk his. Ko'nglim savob ishga bo'liblar xariz. Indamaslar yurtdan ziyorat aylab. Angladim, ojizman, xatokor noqiz. Tez kunda bizlar ham kelurmiz bunga. Oz qoldi hisoblar berilmoq kunga. Shukurki, shukurki tirikmiz, imkon bor hali. Bandalik burchimiz ado etgani. O'tganlar haqqiga tilovat aylab. Otamning qabrini ziyorat aylab qaytdim ortga dunyo tashvishlariga o'zgargan qalbimni asta avaylab qabriston yonidan o'tib banogoh ajib sukunatga bo'ldim men.